assalomu alaykum aziz vatandoshlar aziz do'stlar akalar ukalar ho'p yana majbur bo'ldim jonli efir qilishga sababi juda ko'p murojaat tushgan birov mani blogger deb o'ylaydi birov balki uh, haliham bir siyosatchi deb o'ylaydi man o'zim javob bera qolaman man, man siyosatchiman yeah. man bloggerlik davoyim yo'q yo yeah, jurnalistlik ham davoyim yo'q uh, bu uchun nima deydi bir fuqarolik pozitsiyamni fuqarolik funksiyamni man bajarishim mm, tarafidaman chunki hozir bo'ladigan siyosiy ijtimoiy o'zgarishlar ta'lim sohasidagi o'zgarishlarga bee'tibor man qololmayman o'zimni fikrimni bir fuqaro sifatida tanqidiy bo'lsin tahliliy bo'lsin yoki qanaqadir bir pozitiv fikrlarim bo'lsin buni man auditoriyam bilan bo'lishish niyatim bor aziz do'stlar yana qaytarib aytaman men blogerlik davoyim yo'q men bloger emasman Men siyosatni o'rganish uchun e, siyosiy ilmlarda o'rganish uchun bir talabaman e, ya'ni siyosiy ilmlarda o'zgar o'zlashtirish e, ijtimoiy sotsial holatimizni e, o'rganish va e, aholi qatlamlarini e, nimaga bu ahvolga tushib qolganligini e, siyosiy iqtisodiy ijtimoiy tahlil qilish uchun xudo xohlasa e, bilimimni oshirish yo'lidagi bir insonman to'g'risini aytsam va bu olgan bilimlarimdan kelib chiqib mana sizlar bilan o'rtoqlashaman ho'p savollarga kelsak o'qituvchilarga test o'tkazish keyin muxtor ali domlamizni e, haqida xolis fikrlar so'rabdi asosan ayollar e, keyin fanlar akademiyasi haqida fanlar akademiyasidan ba'zi bir opalarimiz ustozlarimiz ya'ni ya'ni ustoz deganda ya'ni sayfiddin rafiddinovni man nazarda tutmayapman ko'pchilik murojaat qilgan ekan ya'ni nima bo'ldi bu ish qanaqa natija bo'ladimi bo'lmaydimi deb telefon qilgan ekan messenjerdan yozgan murojaatlar qilishgan va o'qituvchilarga beriladigan imtiyozlar va o'quvchilarga yaratiladigan sharoitlar bo'yicha va uni qanaqa qilib talab qilish bo'yicha va xalq ta'limidan hozirgi qo'yilgan talab ya'ni o'qituvchilarni testdan o'tkazish imtihondan o'tkizish talabi qanchalik mantiqqa to'g'ri keladi degan savollar berilgan hozir bitta bitta javob beramiz birinchisi ahliy ilmlardan muxtor ali akamiz haqida gaplasak ya'ni abror muxtor ali adashmasam ismlari E, domlamizni to'g'risini aytsam e, ma'ruzalari ilmiy ma'ruzalarini e, juda yam qadrlayman bir shariat olimi sifatida qadrlayman va ijtimoiy siyosiy e, savollarga mavzularda ularni chiqishlarini ham ayrimlarini inobatga olaman eshitaman o'zim e, ham hatto man emas onam ham eshitadilar onam ham e, ya'ni o'sha televizorga chiqib bir ikki notiqlik qiladilar e, yaxshi notiq akamiz mani ham bir xilda tanqid qilgan noto'g'ri tushunib muxtor ali haqlarida hakl, mani yomon fikrim yo'q endi ayollar temasiga u kishini ma'ruzalariga keladigan bo'lsak chunki payg'ambarimiz alayhissalomga alloh taoloni oyati tushgan aytadiki agar siz qattiq qat, nima deydi qo'pol so'z qat, dili qattiq bo'lganingizda atrofingizda bu, bu sahobalaringiz yig'ilmasdi degan ma'noda oyatlari bor abror muxtor ali akamizdan iltimos qilardimki o'sha ma'ruzalari juda yam yoqadida juda bir chiroyli tahlil qilib chiroyli tushuntirib har siyosiy diniy ijtimoiy holatlarda chiroyli bir yoritib beradi oxirida birovni qo'pol gapirib so'kadi yoki bir narsa qiladi shu uchun qanaqadir auditoriyasiga misol uchun manga ham qattiq botgani uchun qo'y shu ahli ilmni orqasida bir narsa demay deymanda Uh, mani ham ko'p aybim to'g'risi Men ham bir xil joyda qo'polroqman yoki men ham bir xil joyda qattiqroq gapirishim mumkindir ya'ni men ham o'zimni xohlamoqchi emasman lekin fikrimni so'ragan ekansizlar agar mabodo domlamizda ozgina halimlik bo'lganida o'ylaymanki yanada auditoriyasini hurmatiga xalqimizni hurmatiga uh, yanada ko'proq sazovor bo'lib xalqimizni bir peshvonlaridan biri bo'lardi ya'ni odob xulq masalasida halimlik masalasida uh, mani fikrim mana shunaqa E, domlamiz ahli ilm e, ilm ahli ilm olim insonlarimizdan ya'ni bu kishi haqida mani e, nima deydi ba'zi bir holatlardan tashqari mani fikrim ijobiy to'g'risini aytsam misol uchun kecha ayollarimizni misol uchun e, taniqli aktrisalarimiz adashmasam e, artistlarimiz e, bu e, nima deydi bir haykalga yopishib rasmga tushganini to'g'ri tanqid qildilar chunki uh, bu bizni mentalitetimiz uh, odob axloqimiz uh, millatimizni qadriyatlariga zid keladigan uh, bir qanaqadir qiziqarli holat buni ertaga turklar ko'rsa yoki dunyodagi uh, o'sha uh, artistlarimizni hurmat qiladiganlar ko'rsa ularni mavqeini hurmatini tushishiga sabab bo'ladigan holat domla o'shanga jon kuydirib ozgina gapirdilar mayli sal qattiqroq gapirgandirlar lekin uh, niyati to'g'ri domlani man shunaqa deb o'ylayman ya'ni xolis turib baho beraman agar mani tanqid qilishiga keladigan bo'lsak misol uchun agar bir mutaassib bir inson bo'lganimda hozir domlaga nima deydi mazg'ova ag'dargan bo'lardim afsuski tarbiyamiz bunga yo'l qo'ymaydi har bir narsaga xolis baho berishimiz kerak Uh, yana shu bilan bir qatorda boya bergan primoy efirimda gapni cho'zmang gapni aylantirmang degan savollar bo'ldi yo'q man gapni aylantirganim yo'q sizlarga tushunarliroq bo'lsin deb ko'proq tahlilga vaqt ajratdim sharhlab har bir narsani va hukmni man chiqarmayman hukmni sudya chiqaradi sud chiqaradi ya'ni man ularga yo'nalish sizlarga bir yo'nalish ko'rsatdim ya'ni qonunda bunaqa ekan deb sizlarga berdim buni balki o'sha prokuror prokuratura xodimlari tekshirib kelinglar o'sha qayoqdan bu kasallik kirib kelgan bo'lsa o'sha kasallikka o'sha kasallik kirib kelishiga javobgar bo'lgan mas'ul xodimlarni o'ylayman xodimlar ustidan taftish o'tkazadi va qayerda bu xatoga yo'l qo'yganliklarini aniqlashadi degan umiddaman ya'ni sizlarga mana prezident qarorlari qonunlar mana qabul qilinyapti ya'ni qarorlar farmonlar qabul qilinyapti huquqiy ong va savodxonlikni oshirish uchun ana shuning uchun sizlarga ozgina qonundan o'qib berib bu talablar ham manga tushgandi ya'ni o'qib bering o'zi nima deydi huquqshunoslikni tugatganman va tajribam nima deydi ya'ni bu sohada ishlamaganligim uchun ba'zi bir xil narsalar tajribasizligim bor tan olaman lekin bilganimcha man sizlarga bu narsalarni yetkazishga harakat qilaman xolis uh, shu lekin birovga bir qanaqadir hukm chiqarish bu manga man ham emas va sizlarga ham emas buni sud uh, adolat bilan hukm chiqarsa kerak deb o'ylayman chunki sudni bitta sudni o'zini adolat bilan ish yuritishini o'zida mana huquqiy ong va savodsizlik savo uh, huquqiy ong va savodxonlik bo'yicha ya'ni huquqiy savodxonlik bo'yicha uh, prezidentimizni farmonlari bor ana o'sha farmonni mana o'sha bo'yicha ishladim va nima deydi ozroq o'sha mahalla raislariga trening ham o'tdim o'sha trening o'tganda mant haligacha mana shu savolga javob topolmasdim qanaqa qilib oshirishimiz mumkin xalqimizni huquqiy savodxonligini huquqiy ongini qanday qilib oshirishimiz mumkin degan savolga man o'zimcha javob topdim mana bir uch kun to'rt kun bo'ldi mana shu narsaga ko'p maslahatlashdim surishtirdim bitta narsa bor ekan agar sud odil hukm qiladigan bo'lsa adolat bilan hukm qiladigan bo'lsa xalqni o'zida e, talab paydo bo'ladiki huquqni o'rganish uchun o'zini huquqini haqqini o'rganish uchun chunki biladi adolatli sud bor agar bu ishni qilsa pul bilan tanish bilish bilan yopib bo'lmaydi bu narsani ya'ni sudlarga mustaqil e, nima deydi sud hokimiyatiga mustaqillikni beradigan bo'lsak sud adolat bilan hukm qiladigan bo'lsa kim bo'lishdan qat'iy nazar hokim bo'ladimi ichki ishlar organidagi xodim bo'ladimi yoki boshqa nima deydi vazirlik yo tashkilotlardagi xodimlar amal egalari bo'ladimi ularga agar sud adolat bilan hukm yurg'izadigan bo'lsa ana shunda xalqni hu, o'zini huquqini qonunlarni o'rganishga talab paydo bo'ladi ya'ni biladi agar bu ishni qilsam mana bunaqa jazo bor agar buni qilsam jazo yo'q deb ana shu mana shu bitta narsani o'zi ya'ni odil sudlovda agar biz yo'lga qo'ysak mustaqil e, sud tizimini mustaqilligini e, biz ta'minlab beradigan bo'lsak xalqimizni e, o'zi shundoq ham e, huquqiy e, savodi shundoq ham oshadi ho'p bu masalani yopdik ya'ni domla masalasi va sudni e, adolatli sud masalasini ho'p mana o'qituvchilarimizdan test haqida savol kelibdi de, iltimos debdi man de. mana shu narsalar yozing deb man ham yozdim to'g'risi jonim achiydi jonim achinganidan aç, kelinglar moziyga qaytaylikda 1800 ming sakkiz yuzinchi yillarni olaylik bir ming sakkiz yuzinchi yildagi rasmlarni olaylik bir ming sakkiz yuzinchi yillardagi bir ming sakkiz yillargacha bo'lgan ta'lim ta'lim beruvchi ta'lim olayotgan holatlarda rasmlari bor mana arxivlarimizda ana ularni bir ko'ringlar e, e, yani, yani, va rossiyadagi va boshqa yevropa davlatlaridagi ta'lim tizimini solishtiringlar ya'ni ularni rasmlarini topinglar ya'ni ular qanaqa ta'limga e'tibor bergan va ular nimaga erishgan ana o'shani o'zida juda ko'p savolga javob olasizlar misol uchun mustam biz o'zimizdan o'zimiz bo'lmadik biz o'zimizni qoloqligimizdan siyosiy ko'rligimizdan iqtisodiy nima deydi euh, avvomligimizdan mana shu holatga tushib qoldik bittasi bir bir xonlarimizni oldiga bir yaxshi qurol yasab kelsa buni nima deydi moliyalashtiring xonim armiyangizni mana shunaqa qurol bilan ta'minlab beraman Ana o'sha paytlarda pilta miltiq bo'lgan ekan Ana chaqmoq toshi bilan yoqib uni nima deydi ana piligini yoqib poylab otgancha -poyla o'q qayeqqa uchib ketib qoladi o'zi ham bilmaydi shunaqa pilta miltiqlar bo'lgan aytgan mana tepkili miltiqman sizga yana nechtadir beshta ot otadimi o'nta otadimi mana shunaqa bir avtomat shaklidagi bir qurolni bi olib kelib yasab bersa bir xonimiz aytgan ekan san insonlarni qatl qiladigan qurol yasashdan boshqa ishing yo'qmi osinglar buni dorga degan ekan bu johillikni ozroqdan e keyin butun millat ko'rdi ya'ni ilmga bo'lgan ixtiroga bo'lgan texnologiyaga bo'lgan innovatsiyaga bo'lgan insonlarni ya'ni ayni alam qiladigan alam qiladigan joyi bizga ta'lim vazirliklarini bee'tiborligi mana maktablardan o'qituvchilardan kelib tushadigan murojaatlari yana ularni qiynashi ularni nima deydi shunaqa bir o'zlarini nima deydi hokim deb hisoblaydigan ya'ni ta'lim tizimida garono rayono ablono deganlari bor ba'zilari hammasi emas chunki ichida yaxshilari ham bor mani tog'am ham mana shu sohada ishlaydi samarqand viloyatida mehnat qiladigan yaxshi insonlar bor ular hammasini man aytmoqhi emasman yangilikka intiladigan insonlar bor lekin o'sha qolgan ba'zilari o'zini hokimdek amirdek hisoblab ya'ni o'qituvchilarga turli soliqlar turli korrupsiyalarga e, nima deydi e, boshlovchi har xil buyruqlar e, mana shunaqa o'qituvchilarni attestatsiyadan qanaqa qilib o'tkazishi ularni maktabni remontiga oyligidan pul berishi shu narsalarga targ'ib qiladigan ham o'sha e, ablono rayono nima deydi garano degan mana shunaqa e, valomatlari bor ana o'sha valomatlar o'zgartirish kerak ular fikrini o'zgartirish kerak u xoinlar, e, muttahamlar hammasi bir millatni dardida yashamaydigan bo'lsa bu ta'limda o'zgarish bo'lmaydi mana e, dima qayyum qo'ydi e, bu postni yana boshqalar ulashdi ulaştı. Men ham ulashdim e, alisher nazar degan bir akamizni anaqasidan postidan e, bu ta'lim ahvoli qanaqa Molxona-ku mol, mol u mana hozir postimda turibdi endi uni ustiga o'qituvchilarni attestatsiyadan yoki imtihondan yoki testdan o'tkazish masalasi yahudiylarda bir narsa bor bolasiga bir peylada suv berar ekan yoki bir qimmatbaho idishni berar ekanda antga olib borib qo'yishing kerak deb hali bermasdan turib boshiga bir urar ekanda endi buni men qo'polroq bir misol tarzida tushuntiryapman boshiga bir urar ekanda agar sindirsang qara kaltak yeysanm men shunaqa ekan. ana bola ta'limini oldi-ku endi Qo'pol qo'pol bir misolda bu ta'limini oldiku ha buni sindirsam bunaqa bo'lar ekan deb o'sha narsani ehtiyot qilib joyiga olib borib qo'yar ekan bizda bo'lsa qo'liga narsani beradida sindirib qo'ygandan keyin uni ta'limini bermaydi qanaqa qilib olib borib qo'yishni qo'liga narsani beradida undan keyin boshiga sindirib qo'ysa uradi endi buni ta'lim tizimidagi bu savolga keladigan nima bog'liqligi bor deydigan bo'lsangiz birinchi o'qituvchilarimizni malakasini oshirish kerakmi ta'lim tizimini islohot qilish kerakmi o'qituvchilarga darsliklarni nima deydi to'g'ri darsliklarni to'g'ri programmalarni joriy qilish kerakmi har yili programma o'zgaradi har yili darsliklar o'zgarsa bolalar o'sha darslikdan tashqari narsalar bilan imtihonga kiradigan bo'lsa darslikdan tashqari narsalardan imtihon olinsa u 10 yil o'qigan kitoblardan emas ular ularga umuman begona bo'lgan programmadan imtihon olinsa mana bolalarim iles tizimida o'qiydi ilels tizimida nimani o'rgatgan bo'lsa oxiridagi o'sha ball olishga kelganda ana o'sha o'qitilgan narsalardan so'raydi bu qanaqa qarama qarshilik bolalar u fanni o'tmagan yo u mavzularda o'tmagan qaysidir fandan boshqa 10 yil misol uchun uh, o'qib kelgan orqama oldin o'qib kelgan misol uchun 10 yillik bolalardan imtihon olsangiz birontasini programmasiga birontasi tushmaydi har yili boshqa e, adabiyot e, bir adabiyotda boshqa ki e, bir nima deydi bir figura jonlanadi u yerda darsliklarda yoki darsliklarni ichida misol uchun mana domlalarimiz bilan gaplashaman aniq fanlarda yoki boshqa bir darsliklarida o'quv materiallarida misol uchun ustida boshqa narsa bor kitobni lekin ichida boshqa narsa hattoki kitobni saviyasiga kitobni uni ichidagi yozilgan ilmga ham ahamiyat bermasdan biznes qilib bosib bosib chiqarib sotyapti majbur talabalarimiz o'quvchilarimiz olyapti buni bulardan qanaqa biz kadr yetishtiramiz chiroyli bir nozir nodirbek fayzulloh degan akamiz borlar deputat akamiz Vobkin tumanidan saylangan o'zlari ham ilm egalari o'sha matematika sohasini yaxshi bilimdonlari bilim profillaridan kuzatganman o'zim ko'rishmaganman lekin fikrlarini qarasam aytyaptilarki bolalarimiz maktabni tugatgandan keyin o'zlarini shunaqa his qiladiki bu davlat test markazini oldingi mana axborotnomalarida qo'ygan e, savollarni ko'rib hech qanaqa bir ilm egasi emasligini his qiladida va ilmdan ya'ni institutga kirishdan oliygohlarga kirishdan ko'ngli butunlay soviydida o'zini o'sha mardikorchilikka yoki rossiyaga boshqa joylarga urush holatlari kuzatildi deb chiroyli bir e, narsa yozib qo'yibdilar man bugun buni ertalab ulashdim baraka topsin mana shunaqa tahlil qiladigan o'qituvchilarimiz bor deputatlarimiz ichida de. ana bularda fikrini olish kerak misol uchun o'qituvchilarga hozir testni qo'yadigan bo'lsak bu qanaqa xoinlikki, ularga o'rgatmasdan turib uni malakasi shundoq ham ma'lum bizaga korrupsiyaga bo'tgan attestatsiya tizimi bor buni biz isloq qilmadik o'sha 40 yildan beri bir xil odamlar attestatsiyadan o'tkazadi yoki keladi pulini soqqasini olib ketadi o'qituvchilarni qiynaganimiz qiynagan sal ularga ham bir imkoniyat beraylik iltimos shunchalik ham hoyim bo'lasizlarmi sizlar <laughs> millatni o'ylamaysizlarmi 1800 ming yilda qanaqa 1800 yildan 1920 ming yilgacha qanaqa davr bo'lsa shu davrda hozir men ko'rayapman. ta'limda ko'rayapman va uni natijalarini tarixdan ko'rayapman. bu millat mustamlaka bo'ldi o'rislarga yana mustamlaka qilmoqchimisizlar bolalarga shunaqa mustamlakani tashlab ketmoqchimisizlar qanaqa vijdonsizlar sizlar ertaga o'sha mustamlakalikda yashaydigan ham sizlarni bolalaringiz bo'ladi-ku. yo sizlar qochasizlarmi boshqa joyga og'zizlarni to'ldirib gapirasizlar buncha gazni eksport qildik buncha paxtani eksport qildik buncha oltinni va buncha o'ranni eksport qildik deysizlar ertaga bolalarimizga nimani qoldirasizlar u ertaga bolalarimiz yashamaydimi bu tuproqlarda bu nima degani bu xoinlik deganimi bugun yashab olaylik ertaga nima bo'lsa bo'ldi kim oladi bu davlatni kimga mustamlaka bo'ladi kelajak avlod kimga qullik qiladi xitoyga qullik qilib uyg'urlarni holi boshimizga tushsinmi yoki eski tuzumga ittifoq davriga qaytaylikmi shuhrat barlasni hozir e, e, anaqa dashnoqlar e, dashnaki там e, at firgani da de karabaxa degan kitoblarni o'qiyapman tarix ilmli ilimli olim kadrlarimiz yetishib kelsa o'sha Fayzulloh xo'jayevlardan tortib to nima deydi sharof e, ra, rashidovlargacha hammasini tozalashgan Ilimli, e, sog'lom sal g'oyali kimni do'st kimni dushman deydigan siyosatni yaxshi biladigan yaxshi xodim e, kadrlarimizni stalin o'sha 20 26 yillik nima deydiyigirma 20 26 yil 1926 yil bergan o'sha e, ko'rsatmasiga binoan to o'sha to'qsoninchi yilgacha hammasini qatl qilib kelgan qamagan surgun qilgan sizlarga shunaqa narsa kerakmi ki shunaqa mustamlaka kerakmi yoki buncha hoyin bo'lmasanglar bu sizlar millatni maktabini qaranglar bolalarimizni qaranglar qarshini qaranglar qamashini qaranglar boshqa bir e, surxondaryoni qaranglar Mak... samarqandni qaranglar Men o'zim ham o'qiganman shunaqa maktablar bittasida keyin o'chib bu yoqqa buyoqqa o'tib gimnaziyani bitirdik bir narsa qilib ota onam bir ma'luifatparvarligi uchun u yoqdan bu yoqqa ko'chirdi bizlani ta sinfda o'qiganman 150 ta sinfdoshim bor hammani sharoiti meni ota onam sharoitida qilib bo'lmagan ota onam ham it azobini ko'rganlar bizni o'qitguncha o'sha gimnaziyada o'qish o'qishimiz uchun u ham korrupsiya bo'lgan a sinfga loyiq bo'lib turib v sinfga tushganman bu bu tizimni man bugun ko'rib kelayotganim yo'q man 30 yildan beri ko'rib kelyapman o'sha mustaqil birinchi yil mustaqil bo'lgan yili biz 1 sinfga borganmiz sal vijdon bo'lsin sal iymon bo'lsin sizlarda o'sha ta'lim vazirliklari hammalarga tegishli bu narsa man bir fuqaro sifatida bir vatanparvar sifatida bu narsani gapiryapman sizlarga jadidlar chiqdi jadidlarni qatl qildinglar sizlarga o'xshagan muttahamlar qatl qildi o'shalarni ertaga bizaga navbat keladimi bizni ham shunaqa qilinglar ki abdulla qodiriyni bir yaxshi gaplari bor ichimizdan chiqsa bir millatni yaxshi ko'rguvchi biz anii dahriy sanab tafoncha bilan otamiz deb bizni ham otinglar bo'lmasa rasul chiqdi rasulni boshiga 1000 ta muammo soldinglar Biz aytmaymiz mayli otma ot ismma ism sanamaymiz mayli isloq bo'lar mayli bir vijdoni qimillar deb faqat sinos bilan shug'ullanib yuribdi rasul ko'sherbayev bitta dadil gapiradigan, bitta ikkita deputatlarimiz bor bugun ularni ham bittasini og'ziga urdinglar bitta maqola chiqaruvdi olib tashlang qobiljon deb anaqa qilib yozdi menga. olib qo'ydim uni postini 3 ta 4 ta tilda chiqargandik uni uringlar og'zimizga uringlar ish qilib boshqa gapirmaylik biz. ertaga mustamlaka bo'lsin bu avlod agar buni xohlamasanglar aytinglar ajratinglar pul iqtisod vaziri ajratsin hatto pandemiyada muhim bu ta'lim masalasi pandemiyadan muhim million million dollarlab mi, milliardlab trillionlab ajratilyapti bu uh, vaboga bu uh, nima deydi bu covid 19 to'qqizga pandemiyaga ta'lim bilinglar bundan muhim ta'lim bundan muhim o'shaning uchun sal o'ylanglar qani o'qituvchilarimizga sharoit qani bolalarimizga sharoit o'qish uchun mayli bizarga tillardan qasr qurib beringlar demaymiz gazi sveti xonasi toza bo'lsin bo'ldi shunga rozimiz biz. yaxshi malakali kadrlar bo'lsin Bizga kerak emas anu ichi anaii usti yaltiroq ichi qaltiroq maktablar kerak emas mayli imkon boricha quringlar ichi toza issiq bo'lsin svet o'chmasin internetdan foydalansin ichida texnika texnologiyalari bo'lsin shu narsani qilib beringlar malakali o'qituvchilar bilan ta'minlanglar boshqa narsa kerak emas o'qituvchilar attestatsiyadan bizani korrupsiyaga botgan sizlarga -sl o'xshagan xoinlarni korrupsiyaga sabab korrupsiyaga botgan attestatsiya tizimlarimiz, dunyoning yaxshi standartlariga rioya qiladigan yaxshi standartlari bilan ishlaydigan sertifikatsiya markazlari bersa o'sha sertifikatni isodan ku mana biz quruvchimiz yoki boshqa bir ishlab chiqaruvchilar yoki boshqa tizimlar isoga o'xshagan sertifikatsiya markazlaridan sertifikat olyapmizu qattiq bir standartlarda shak e, nima deydi qattiq e, talablariga rioya qilib uni bajarib nimaga ta'limda bu narsaga qaramaysizlar bilib turibsizlar korrupsiyaga botgan prezidentni o'zi yuz marta aytdi korrupsiyaga botganliklarini bu tizimlarni hammasini nimaga tashabbus ko'rsatmaysizlar shuncha ham muttaham qo'rqoq bo'lasizlarmi jasorat bormi millat uchun oqaydigan qon kont, qonda tomirda turmaydi do'stlar oqishi bugun bo'lsa o'sha bugun oqadi bu baribir o'lamiz bir kun qo'rqoqlik bu umrni uzaytirmaydi jasorat bo'lsa umrni qisqartirmaydi lekin bolalarimizga nima tashlab ketamiz vijdon qili, ozgina vijdonni ishlatinglar iltimos qilaman ta'lim tizimi pandemiyadan muhim aholini daromadidan muhim hamma narsadan muhim aholini daromadi ham o'zidan o'zi oshadi pandemiya ham o'zidan o'zi yo'q bo'ladi sud adolatli bo'ladi hamma narsa o'zining iziga tushadi texnika fan innovatsiya hamma narsa rivojlanadi lekin sizlar nima <impleks> qilyapsizlar bolalarimiz <impleks> molxonada o'qiyapti-ku. yig'lash kerak bu ahvolga chiroyli chiroyli rasmga tushirib qanaqadir hukumat nima <impleks> dedi? xalq ta'limidan <impleks> komissiya joriy qildik aholini o'rganadi bilmaysizlarmi shunchalik тупойmi shunchalik ko'rmisizlar yoki nimani o'rganasizlar o'sha ta'lim vazirligida ishlaydigan 10 o'ntasini chaqiring 10 tasi 10 ta viloyatdan kelgan o'zi o'qigan maktabdan sizga misol keltirib beradi kerak bo'lsa janob vazir nima kerak bu ko'z bo'yanachilik qog'ozbozlik buni prezidentimiz to'xtatamiz dedi-yu. nimaga jur'at bilan chiqmaysiz taklif bilan chiqmaysiz mayli kuratoringiz bordir davlat maslahatchisi bordir vazirlar mahkamasiga vazir janob, bosh vazir janoblari bordir chiqing tashabbus bilan millatni ta, aholi ertaga mustamlaka bo'ladi deb vijdoningiz agar sal bo'lsa o'qituvchilaringiz ahvolini qarang ozgina oyligini ko'tardingiz, bichorlar shunga ham xursand lekin bu oylik bilan aslini olganda hech qanaqa kun ko'rib bo'lmaydi qani oldingi o'qituvchilarni holati qani olimlarimizning holati gazdan svetdan bog'chadan yana shunga o'xshagan soliqlardan ozod bo'lgan imtiyozlar qani nimaga o'qituvchilarimiz buncha xor qildik bechoralar o'zini talabalariga o'zlarini boy o'qituvchilarni e, boy ota onalariga muttahamday bo'lib qolgan sal boyrog'i kelsa men o'zim his qilaman shu narsani bolalarimni maktabiga borsam meni deputat deydi bir tadbirkor katta tadbirkor bolalarimni maktabiga yordam beradi deb meni boshqacha kutib oladi lekin boshqa bir e, bechora hol bir bolalarni ota onasiga nazar pisand qilmaydi yoki bir o'zini yo'nalishida qaraydi bu nima degan ahvol Uzman, man o'zim ham vaholanki shunaqa qiyin oiladan chiqqanman bu nima degan gap buni kim javob beradi ertaga bolalarimiz mana shunaqa molxonalarda o'qib ertaga sizga dunyoni olib beradimi qanaqa fan texnika texnologiya haqida gapiryapsiz qanaqa yoshlarni kelajagi haqida gapiryapsiz millat uchun joningizni kuydiring biz millatga xoin emasmiz biz millatni kelajagidan qayg'uryapmiz biz tarixni bilamiz o'qiganmiz tarixni maktabda ham institutda ham hozir ham o'qiymiz tarixni jadidlarni o'rganganmiz bu millat nimaga bu ahvolga tushib qolganini tahlil qilyapmiz izlanyapmiz o'qiyapmiz arxivlarni ko'taryapmiz arxivlarni sotib olib kelyapmiz dushmanlarimizdan siz bular bilasizmi tariximiz faqat oldi qochdi gaplar insonni maymundan yaralganidan boshlanadi bilmayman sizlarni otalaringiz kim bizni otamiz inson odam bo'lgan bizni otamiz odam boshqalarnikini bilmayman nimaga ma'rifat ma'rifatni ilmni ta'limni oyoq osti qilasizlar olimlarni xo'rlaysizlar bechoralar ikkita odam ikkita boy talabasi kelsa shuni qoshqovog'iga qarab turadi nima uchun chunki iqtisodiy tarafini hisobini olmaysizlar ilmiga yarasha mehnatiga mi yarasha haqini bermaysizlar sizlar lekin hamma narsadan uringlar lekin ta'limdan urmanglar bu xiyonatku ustozimni kecha şey, fanlar akademiyasiga bordim mana fanlar akademiyasidan yana tushdi qobiljon nima bo'ldi deb 56 yildagi mebellar turibdi mani ustozim xonasida bu qanaqa xoinlik? fanlar akademiyasiga mana shunaqa bir nima deydi e, millatni bir xoinlarni o'tkazib qo'ygansizlar ularni umuman o'zgarish bilan ishi şey yo'q eski zamonda eski tizimda o'sha yo'nalishi o'sha eski tizimda nima deydi poraxo'rligi korrupsiyani qo'llab quvvatlaydigan maddohlikni uchiga chiqqan maddohlarni rahbar qilib qo'ygansizlar qani ilm mahillari o'qituvchi olimlarimizga shart sharoitlar yaratilib berish kerak edi hamma narsadan hech kimga qilmasin mayli vazirlarga kerak emas emasdi shunaqa oylik lekin ta'limga jonfidolik qilish kerak fidokorlik qilish kerak edi man qilyapman ertaga parvardigorni oldiga borganimda yuzim yorig' man bu narsani millat uchun aytdim deyman lekin sizlar nima deb javob berasizlar lekin o'sha javob berishna ham agar sizlar tushunsanglar tushunchanglarga yetib borsa bu millatni taqdiri minglab insonni ertaga uyg'urlarni ahvoliga yoki bo'lmasa eski tuzumga rossiyaga qul bo'lgan ahvolga tushib qolishiga ertaga bilinglar sizlar xoinlar safida qolasizlar va shunga javob berasizlar ertaga yaratganni oldida ham va kelajak avlod sizlarni la'natlab eslaydi o'qituvchilarimizga yaxshi oylik bo'lishi kerak ularga yaxshi bolalari bolalarni beradigan yaxshi bog'chalar bo'lishi kerak imtiyozli ravishda oyliklari yaxshi bo'lsin ota onasini boy bolalarni ota onasiga ham kambag'aliga ham bir xilda qarash uchun ularni ko'zi to'q bo'lishi kerak ularga imtiyozlar berilishi kerak imtiyozli moshina bering nima orzu havasi bo'lsa berish kerak o'qituvchilarga ular ilm egalari ertaga millatni tarbiyalaydi vatanni tarbiyalaydi jamiyatni tarbiyalaydigan odamlar ularga erkinlik berish kerak o'zini erkin fikrini akademik fikrlashni berish kerak ularga sizlar bilasizmi nima degani o'zi u sizlar yaqiniga ham yo'lamasanglar kerak balki hammasi qo'rqib turadi maktabni direktordan qo'rqadi namangandagi 43 maktab nima nima degan ahvol bu o'qituvchilardan pul yig'ish yigirma yildan beri bitta direktor monopoliya qilib olgan diktatura qilib olgan diktaturani kichkina ko'rinishi o'sha maktabga borsanglar Menga murojaat kelib tushyapti faktlar bilan tushyapti uni yuborgan yozgan narsalarini yuboryapti menga. nimaga tozalamaysizlar kadrlarni kadrlar bo'yicha kim shug'ullanadi attestatsiyadan o'tkazaman testdan o'tkazaman deysizlar oldin o'rgatinglar o'qituvchilarga qaysi testni olasizlar qaysi yo'nalish bo'yicha qaysi malaka bo'yicha test olasizlar Siz qachon sizlar test bu testga loyiq ilm berdinglar bolalarga pora bilan зачеткаlarni pora bilan yopib bitirdiu bechoralar pedinstituta boshqa joyda ichida yaxshi fidokor o'qituvchilarimiz bor yaxshi domlalarimiz bor yaxshidan ta'lim beradigan ular sanoqli u bechoralar ham oyog'iga qarasangiz tuflisi teshilib ketgan o'zlari kvartirada yashaydi davlat tomonidan berilgan uylar mana endi chiqyapti ular ham endi bir aholda berilyapti ular u o'qituvchilarimiz yaxshi oylik olib birovga qaram bo'lmaydigan butun imtiyozlarni o'rtasida bir farog'at hayot kechiradigan umuman iqtisodiy tarafdan ijtimoiy tarafdan hech qanaqa muammolarini hammasini hal qilib beriladigan bir jamiyatda yashash kerak agar jamiyatni kelajagini o'ylaydigan bo'lsanglar olimlarimiz oldingide dengizlarni bo'yida kurortlarda oilasi bilan borib dam olib o'sha joyda ilm bilan shug'ullanish kerak dissertatsiyalarini shogirdlarini ko'rib chiqish kerak hozir bunaqa texnologiya asrida lekin bu bechora olimlarimiz jig'ildonda dardida Qana qilib tirikchilik qilsam ekan deydi sizlar beradigan pulingiz bir tinga qimmat balki berarsizlar kimlargadir qanaqadir bir nimalardir bir tanish bilish bilishibmi boshqa qilibmi ular ham nomiga tugatgan nomiga zashta qilgan doktorlarni lekin olimlarimiz bor yuzlab kitob chiqargan olimlar ko'rsangiz aholiga qarab yig'laysiz oyligini olsangiz oyligini qarasangiz uyalasiz shu oylikmi deysiz yana bir, yani bir narsani qaytaray man qo'limda faktim bo'lmasa bir sababim bo'lmasa bir argumentim bo'lmasa bu narsalarni orqasida olmaydigan gaplarni gapirmayman bu mavzularni gapirmayman jonim achigandan gapiryapman kim qandoq qabul qilsa shundoq qabul qilsin qo'rqish ham jonga tegdi o'ttiz yildan beri qo'rqib keldik ertaga nima qilamiz bu bolalarni kelajakka nima tashlab ketamiz man o'g'limni bolalarimni bu yerda o'qishni xohlamayman Mana sizlarga nechta odam ko'rib turgan bo'lsa, iki yuz odam ko'rib turgan ekan men bolalarimni bu o'zbekistonda ta'lim olishini umuman istamayman majburligim uchun hozir boshlang'ich o'sha o'rta ta'limga berayman, maktabni tugatib olsin deb kutib turibman va undan keyin ham 100 ta aniqiga beraman matematika bo'yicha til bo'yicha ingliz tili bo'yicha repetitorga beraman chunki bu tizim ishdan chiqqan chirib bo'lgan hamma yog'i korrupsiyaga botgan Shu uchun sizlarga ham maslahat bermayman. agar bu tizim o'zgarmasa bolalarni bu yerda o'qitmanglar agar bu millatni ertaga nima deydi ravnaqini o'ylaydigan bo'lsanglar bolalarni kelajagini o'ylaydigan bo'lsanglar bu ta'limga ishonib bo'lmaydi xoyin maddohlar egallab bo'lgan bugunni o'ylaydi ular ertaga kelajakni o'ylamaydi mana qarshidagi bolalarni o'sha qamashidagi bolalarni maktabini sinfini ko'ring u yerga molingizni boylamaysiz kirgizib lekin uyerda bolalarimiz ilm o'rganayapti. o'qituvchilar gapirtirmaydi ey desa yozgan mana hozir bir o'g'iloy opamiz yozibdi bir o'g'iloy opa degan bir xalq ta'limi tizimida ishlasa keraklarda endi yani men tanimayman manga o'shani skrinshotini qilib manga jo'natibdi ertaga ish qilib shu opamizni ham bo'shatib yubormasa bu, bu. pastkash xoinlar nimaga bunaqa narsani yozding deb sizlarga bunaqa narsani yozadigan insonlar dushman emas do'st mana shu joyda bizani shunaqa zazorimiz bor mana shuni yopish kerak deb murojaat qilyapti ular oldin sababini qilinglar ilm o'rgatinglar o'qituvchilarga ilm ularni metodikasi bo'yicha sizlarni oladigan testinglarndi umuman yer bilan osmoncha farqi bor sizlar umuman bularni qiynash uchun o'tkazasizlar pora olish uchun pul olish uchun o'tkazasizlar muttaham haromxo'rlar o'ylanglar oziroq ular o'qituvchilar ular bizlar boshimizni toji ko'zimizni nuri qorong'uda chiroq ular bizlarga millatni chirog'i ular olimlarimiz ham xuddi shunaqa sizlar qayerqa qarab ketyapsizlar bo'ldida endi qo'rqarmiz bir kuni nima deydi yuzni xotir qilarmiz ikki kun qilarmiz bugun bir deputatimiz shu quddi og'ziga urib yoptirdinglar uni ham bu o'zbekistonda mana bu ijtimoiy tarmoq orqali man bilan rasulni taniydi sal jonimizni kuydirib sal ishladik rasul nima dedi ma'muriy bir narsalarni ko'tardi kompensatsiyani ko'tardi sino ko'tardi pardani ko'tardi lekin undan yog'iga o'tishga unga ham gapirtirmaysizlar manga ham xuddi shunaqa lekin man, Leki, man sizlarni bu ahvolinglarni to'g'risini aytsam umuman manda umuman qo'rquv yo'q to'g'risini aytsam hadik qo'rquv yo'q o'zgartiringlar jadidlar harakat qildi bu millat o'zgarsin deb yonidan pul tikib o'qitdi chet davlatlarda o'qitdi bu ta'lim tizimi izdan izle, chiqqanligi uchun tarixlarimizni o'rgatinglar bolalarga haqqoniy tarixlarimiz darsliklarda o'qisin bolalarimiz Do'sti, dushmanni oqni qorani tanisin iqtisodimizna qarammiz siyosiy siyosatimizni qadir kimlar bilandir murosa qilishimizga to'g'ri keladi bu qachongacha buni qilib yashaymiz bizla ham bir xur, bir mustaqil oyoqda mustahkam turadigan davlat bo'lishimiz kerak-ku. yoki shunaqa bir mustamlaka bo'b bu bo'lib ketishimiz kerakmi azizlar kechirasizlar ozroq emotsiyaga berildim chunki jonimdan o'tayapti. hozir mana ishxonadan kelgunimcha ko'p narsa ko'p narsalar yozilgan ekan ota onam yonlarida edim qaramanman, bir dunyo e, nima deydi murojaat hozir o'qisam o'sha o'g'iloy opaning murojaati xalq ta'limi tizimiga murojaat qilgan o'sha kim bo'lsa ham rahbarlariga ey vijdon bormi sizlarda xalq ta'limini rahbarlari muttaham xoinlar. bir umr sizlarni bu millat bu kelajakdagi bolalarimiz sizlarni la'natlab o'tadi sizlarni birontanglarni shaxsinglarga tegmoqchi emasman men hozir <laughs> olib borayotgan vazifalaringlarga qaratib bu narsalarni gapiryapman bu tanqidlarni gapiryapman shaxsinglar bilan umuman mani ishim yo'q lekin vijdon uchun iymon uchun xudo uchun millat uchun davlat uchun siyosat uchun iqtisod uchun bu ishni qilish kerakmi sizlar qilmasanglar kim qiladi kadrlar kam deysizlar lekin o'qituvchilarni boshini balodan chiqarmaysizlar yig'imlar oyligidan berish 30 minglab 100 minglab attestatsiyaga yig'ish bu nima degan ahvol Men qaysi maktabga borgan bo'lsam endi sanoqlilardan tashqari bironta o'qituvchimizni yangi kiyim kiyib bir brenddagi kiyim kiyib yurganini men ko'rmaganman Men toshkentda ko'rmaganman boru mana bu masima duti polo mola, bronto bir domlamizni o'qituvchimizni hech bo'lmasa mana bu средний brenddagi narsalarni kiyib yurganini man ko'rmaganman yoki brendda bir soat taqib yurganini ko'rmaganman bu nima degan ahvol Bularda puli yo'q degani bular qaram degani agar boyrog'i bo'lsa u soqqa qilyapti degani agar boshqa bir daxodi bo'lmasa bir biznesi bo'lmasa biznesi bor domlalar u institutlarda ishlamaydi va sizlar beradigan oylikka ular rozi ham bo'lmaydi fidokorlar o'qituvchilarimiz bor domlalarimiz ustozlarimiz bor bechoralar boradi tuflisi qiyshayib ketgan podushasini ko'rsanglar bir tarafga yonboshlab ketgan eski kostyum eski galustik galstugm modadan yuz yil oldin qolib ketgan o'shalarni taqib keladigan fidokor o'qituvchilarimiz bor chunki ular biznesni tushunmaydi uyat bu ahvolinglarga ertaga anaqa nima deydi katta bir uchrashuvlarda e, xalqaro uchrashuvlarga bu o'qituvchilarni olib borsanglar tiriklay go'rga ko'madi sizlarni oyligingiz nech pul deb so'rasa yoki ular kiyimiga qarab erdagilar o'zi bilib oladi o'qituvchilarga qanaqa munosabatda bo'lishinglarni iloji bo'lsa mana nima deydi 400 tu, yuzda to'rt yuz besh yaqin odam ko'rib turgan ekan, 413 da ekan odam ichida bloggerlarimiz bordir yaxshi mana shunaqa nima deydi montajlarga tushunadigan mana shu mavzuga yarasha kesib kesib olinglarda tarqatinglar mayli ketsa ketsin qayoqqa kim nima desa desin ketsa ketar mana shu jon shu millat uchun shu gapni gapirganligimiz uchun bugun indamaymiz ertaga indamaymiz bugun menga yomon og'ir botdi bir deputatimiz og'ziga urib yopdi og'zini manga o'sha maqolasini ham oldirib tashladi bu qanaqa xoyinlik hur fikr qani bu hur fikr davlat rahbarimiz aytayapti. biz so'z erkinligini beramiz deb hamma joyda baralla gapiryapmiz qani buni amalda isboti o'qituvchilarimiz ahvolini qaranglar qani buni amalda isboti faqat xo'jako'rsinga to'ldiriladigan qog'oz chiqariladigan buyruq tuziladigan komissiya qo'mita eslaringda bo'lsin mana shu oladigan oylik oyliginglarga men lichni noroziman mana shu xalqni men ham soliq to'lovchiman Men ham tadbirkorlik bilan bir yilda juda katta nechi yuz millionlab soliq to'laydigan bir soliq to'lovchiman ana -an o'sha bergan agar sizlarga boradigan bo'lsa o'sha narsaga men noroziman man hammasini aytmayapman mana shunaqa xoyinlarga nisbatan aytyapman buni chunki ta'lim tizimimizda juda ko'p jonkuyarlarimiz bor mana shu beradigan pulimiz xalqimizni xalqimizni solig'idan oladigan oyliginglar sizlarga tatimasin mana shu narsa chunki bu millatimni kelajagi edi bu millatim bolalar millatimizni ravnaqi edi ertaga qo'lida ushlab turadigan millatni suverenitetini qo'lida ushlab turadigan o'sha qahramonlarimiz edi himoyachilarimiz va qalqonlarimiz edi sizlar bo'lsa xiyonat qilyapsizlar ular haqqiga eslaringdan chiqmasin bu narsa otani farzandni ustida qanaqa haqqi bo'lsa farzandni ham otani ustida shunaqa haqqi bor davlatni qanaqa xalqni ustida haqqi bo'lsa xalqni ham o'z o'rnida xuddi shunaqa haqqi bor o'sha haqqa xiyonat qilyapsizlar sizlar bu xiyonatlarni eng kechirib bo'lmaydigani bularni ta'limi boshqa narsa kerak emas faqat ta'lim o'sha ta'lim bo'lmasa hamma narsa izdan chiqadi qurilish soliq nalog sud hamma narsa izdan chiqadi azizlar azgina emotsiyaga berilishga sabab bo'ldim chunki e, jonim kuydi achinib qachongacha nima deydi jim turamiz dedik mayli kim nima desa desin. <laughs> alloh sizlardan rozi bo'lsin chunki e, men ustozlarimga o'qituvchilarimga xiyonat qilolmayman man s birinchi sinfligimdan manga to'g'ri ta'lim bergan man tursunoy sodiqova degan samarqand viloyatida o'qituvchimiz bor oldin o'sha eski zamonda oltinchi maktab bo'lardi hozir bilmayman anaqasi no, e, nechinchi bo'ldi birinchi boshlang'ich sinfda e, manga ta'lim bergan otamni ham o'qitgan o'sha boshlang'ich o'qituvchimiz e, undan keyin gimnaziyada dars bergan o'sha e, e, to'lqin karimov degan domlalarimiz bo'lgan tarixda juda yaxshi qiziqardim shularga shular e, meni gimnaziyada o'qitgan va shunga o'xshagan juda ko'p o'qituvchilarimga har doim boshim deganman va ularni hayotini man qanaqa kan, qiyinchiliklarda e, tursunov degan o'qituvchimiz bo'lardilar e, samarqand viloyatida u kishi ham eng qiyin zamonda ko'rganman o'shalarni shunaqa qiynalgan o'sha Tursun o'sha uh, uh, tursunov o'qituvchimdi, matematikadan menga dars berardi tekinga maktabdan keyin tekinga bir tiyin pul olmasdi bizadan tekinga dars berardi shunaqa fidokor o'qituvchilar shularni oldida kim bo'lib ketsam ham ertaga shularni nima deydi oyoqlarini poyini man ko'zimga surtaman hokim poyini ko'zimga surtaman mana shunaqa o'qituvchilarimni qiynalganini ko'rardim uyda hech narsa yo'q non bilan piyoz yeb оbed qilardilar sizlar qanaqa ahvolga soldinglar xoin millat xoinlari haligacha ahvoli yaxshi emas man his qilaman shularni o'sha samarqandda o'sha to'lqin karimov domlamni nemis tili tarix tarixchi nemis tilidan bizaga dars berardi va tarixdan dars berardi alloh rozi bo'lsin shunaqa zahmatkash fidokor o'qituvchilarimizdan Men bularni haqqiga xiyonat qilmayman tanidimi el -tani bildimi bu mendagi narsalar emas bu o'sha o'qituvchilarimda ota onamda ustozlarimda bergan tarbiyasi Menda nima nimaki yaxshilik bo'lsa ana shularni ular o'shalar bois man sizlarni qarshiglarda chiqib 500 ga yaqin odam meni kuzatib turibdi mana shu mandagi bor ilm tajriba qanaqadir yaxshi fazilatlar hammasi u ustozlarimdagi ota onamning tarbiyasi mani men bo'lsa o'zi yomon, o'zi yomonligimni men o'zim bilaman lekin hech qachon ota onamni ustozlarimni domlalarimni haqqiga hech qachon xiyonat qilyaptimi qarab turmayman kim nima desa desin kim nima deb o'ylasa o'ylasin buni tarqatinglar qayerga tarqatsanglar tarqatinglar prokuratura tekshirsin xavfsizlik tekshirsin qayoq tekshirsa tekshirsin ta'limni izga solsin bo'lmasa ertaga o'shalarni o'zi ham mustamlaka bo'lib qoladi ikkita stolda o'tiradigan bo'lib qoladi yarmini uyoqqa jo'natadi yarimi ma'lumotni bu yoqqa jo'natadigan bo'lib tushunganlar tushundi bu narsani salomat bo'linglar omon bo'linglar agar yoshligim ilmsizligim qanaqadir emotsiyaga berilib nimadir ortishi gapirgan bo'lsam o'ylaymanki meni to'g'ri tushunib kechirasizlar Men ustozlarimdan agar qaysidir yaxshi so'zlarimga og'irroq bir narsa gapirgan bo'lsam ming uzr ikkita qo'lim ko'ksimda ta'zimdaman uzr so'rayman lekin bu muttahamlardan emas shuning uchun o'ylaymanki agar xato kamchiliklarim bo'lsa meni tajribasizligim yoshligim g'urligim ilmsizligimga yo'yib kechirasizlar deb ishonaman buni xudoyberdi ukam mana ko'pchilik ko'rib turibdi, tarqatinglar buni kesib bo'lib o'sha nima deydi mavzusiga qarab bo'lib bo'lib buni tarqatinglar o'sha fanlar akademiyasi korrupsiyaga botgan muttaham qirq yillik chol nima deydi ahmoqlar ishlaydigan xoinlar ishlaydigan bir qatlami hammasi emas hammasiemas yozuvchilar uyushmasi mana yozuvchilar uyushmasida ham muttahamlari bor qancha ko'p xudoni e, tanimaydigan halolni haromni millatni xiyonatni haqqiga bormaydigan farqiga bormaydiganlar ishlaydi ko'pchiligi hammasimiz shu e, uchun mana shularga yetkazinglar balki bir vijdoni sal qimirlab e, nima deydi bir haq yo'lga xalq yo'liga bir odim tashlasa olimlarimiz aziz bo'lsa kurortlarga borsa oyliklari ko'tarilsa umuman ularda iqtisodiy muammo bo'lmasa o'qituvchilarimiz talabalarimizga sharoitlar yaratilib berilsa talabalarimizdan ertaga kontrakt olinmasa ana bunaqa bir tashabbuslar bilan chiqadigan nima deydi vazirlarimiz chiqsin yoki ketsin ishini tashlab o'sha ishni davom ettiradigan tashabbuskorlarga o'rnini bo'shatib bersin yoki shunaqa bir maqsadda shunaqa bir niyatda bu jonli efirni qildik ketkazgan vaqtilariaga rozi bo'lasizlar kamchilik xatolar bo'lsa yana bir marta sizlardan uzr so'rayman assalomu alaykum